Assalomu alaykum, tanlovingiz O'zbekiston tarixi telekanalida Etno dasturi. Azizlar, bugun ham dasturimizga bir guruh turkologlarni taklif qilganmiz. Turkiy xalqlar sivilizatsiyasi mavzuida suhbatlashamiz. Hozir sizlarni ekspertlar bilan tanishtirib o'tamiz. Tarix fanlari doktori Farhod Maqsudov. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Milliy arxeologiya markazi rahbari, tarix fanlari doktori, turkolog. Arxeologiya sohasiga oid ko'plab xalqaro konferensiyalar ishtirokchisi. Turkiyshunoslik bilan bog'liq ekspeditsiyalar a'zosi. Tarix fanlari doktori G'aybulla Boboyorov. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Milliy arxeologiya markazi yetakchi ilmiy xodimi, tarix fanlari doktori, turkolog, numizmat. Turkiyshunoslikka oid ko'plab maqolalar muallifi. Azizlar, studiyamizda xush ko'rdik barchangizni. Farhod aka, jahondagi ko'plab qadimgi sivilizatsiyalar haqida ma'lumotlarga egamiz-da. Masalan, o'sha Misr piramidalari, Mesopotamiya, qadimgi Hindiston, Xitoy, Turkiy xalqlar sivilizatsiyasi deganda biz qaysi madaniyatlarni tushunamiz? O'zi bormi Turkiy xalqlar sivilizatsiyasi? Juda qiziqarli savol. O'zini ozuqasini o'rmondagi, dashtdagi yovvoyi o'sib turgan o'simliklarni terib kelib emas, endi ularni urug'ini olib kelib ekib, o'zi yetishtirish. Ov qilib hayvonlarni ovlab kelib emas, ulardan olib kelib turib, o'zi yetishtirish, boqib. O'sha qo'y, qo'zi, mol xolini nima bo'lsa. Bu jarayon uzoq jarayon. Lekin ma'lum nuqtaga kelganda biz qadimgi xalqlarni sivilizatsiyaga erishdi deymiz. Sivilizatsiya masalan qadimgi Mesopotamiyada eng birinchi sivilizatsiya bu qadimgi Shumer sivilizatsiyasi. Shumerliklar o'zini ular Shumer demagan, boshqacha deb biz aytamiz ularni shartli ravishda. Shumerliklar uy qurishni boshlagan. Qishloq bo'lib yashab, qishloqlari shunchalik darajada rivojlanib ketib, shaharga aylangan. U shaharlarini, atroflarini mudofaa devorlari bilan o'rab, davlat holiga keltirishgan. Bitta odamini lider qilib chiqarib, hammasini boshqaradigan qilib qo'ygan. U boshqaruvchi ham diniy jihatdan boshqargan, ham ijtimoiy, iqtisodiy jihatdan xalqini, aholisini boshqargan. Bu yerda uylardan, odamlarning oddiy kundalik turar joylaridan tashqari jamoa binolari bor. Jamoa hududlari bor. Ya'ni shaxsiy bitta oila uchun, bir kishi uchun emas,
cemaa üçün kurulgen kurulmalar var, inşaatlar var. Bana şunu sivilizasyon dedi. Asasi, bu şu urbanizasyon bilen gelip çıkardı. Şaharlaşu, kışlakta umum cemaa bir bina kurulsa, o umum cemaa bina ne buluşu mümkün? Fakat o şapayette ibadethane buluşu mümkün. Hama toplanıp geledigen, bazar buluşu mümkün. Bazar uğruna umum cemaa üçün, hama üçün. Cemaavi bina ya ki cemaavi hudud sığınış için ya ki iktisadi operasyonlar bacarış için kılınır. Ya ki kadimgi rimni karasek mesela cemaa hammamlar var. Şehirler ortasında umum cemaavi hammamlar var. Birinci bile kurulur. Umum cemaavi hemen kirini yubir edilen kirhanalar var. Kadın girimde, adamın kimin haber verirken o şehirde hama uçuk hizmet kigen, pulge. Bu umum cemaat, bu sivilizasyon değildi, bu rivajlanış değildi. Aldıngi avçılık ve termaçılık davrı bile salıştıradigen bilsek, onda ona kadarsa yok. Onlar gharlarda, çaylı çadırlarda yaşayken, köpünce individual tarzge ege bugen, her bittesi uzun ailesi üçün kotarken, cemaatilik asta seken rivajlanır. İlk cemaavi bina dünyada, Cenab-ı Şarkı Türkiye'nin Urfa şehrinin yanında tapılgan Göbekli Tepe inşaatlar. Bu Göbekli Tepe tapınağı dedi, tapınadigan joy. Göbekli Tepe. Taşlardan yasalgan 4-5 metre uzunlukta taşlardan yasalgan stella dedi. Stellalarda uymakarlık bilen uyurdu, türlü hayvanlarını çizip nakışlarını. Yumalak kılıp sançıp koyduğun 12'de ortada ikitesi var. Bu umum cemaavi ibadet halaları. Bu hali ahali oturaklaşmadan halde o şenge erişken. Sivilizasyon ilk Kürt'te gibi. Şu Türkiye hududu'da Şimali Mesopotamya dedi. Hazır bir Türkiye hududu'da doğru geldi. Yani şu yerde başlandı. Kadimgi Xitoyam xuddi shunaqa. O'troq dehqonchilikka asoslangan, shuning negizida shakllangan xo'jalik turi rivojlangani uchun odamlar o'troqlashib, keyin o'zlari ko'p kashfiyotlari o'troq bo'lgan holda o'ylab chiqargan. O'troq bitta joyga mujassam bo'lib yashashni boshlagandan keyin ko'p yangiliklar tez yoyiladi o'sha kichkina joyda saqlanib qoladi. Çünkü bunlar şimdi köçüp yürgeyi yok. Bunlar azık avukatı saklap koyadigan cahı var, imkaniyatı var. Dehkançılık ve çarvaçılık. İlk halıda. Şunçalık katta iktisadi turtki bergen ki cemiyetler için bunlar kündelik yegülüge ihtiyacıdan köprak narsaga erişken. Hırmanları köprak bugün. Toplar bulardı, mahsus ambarhanada saklaştı başlayan. Siz yazda 3 ay dehkançılık kılıp, yöki 4 ay, koyan 8 ay için azuka toplap koyganınızdan kegin, 8 ay bekarçı bulasız. 8 ay bekarçı bulgandaki siz fakat konfortta öylesiz, kulaylık. Kandek kısam uyum yağmur düşmeydigan buladı. Kandek kısam yarık düşadigan buladı. Aynek oylab çıkaradı, deraza oylab çıkaradı, eşik oylab çıkaradı. Kandek kısam kurt kumursa kirmiydi uyum geldiydi. Bunda platforma kıptırıp uşanın üstü de kuradı uyunu. Kandek kısam düşmandan korkulan olaman. Utken sefer keldi hemen arsan yağmalap gitti. Yok kılıp gitti, ambarım ne hemen arsan ap gitti deyip mudafa divarını oylab çıkaradı. Kandek kısam sokat mıyım ben, kiyim oylab çıkaradı. Kandek kısam başka hayvanlar diyem. Xonakilashtiraman, qo'limga o'rgataman. Faqat bitta qo'y qo'zimas, boshqa hayvonlarni ham o'rgatib, o'zimni boyitaman degan narsalar o'ylaveradi, har kuni o'ylab. Ko'p mayda-chuyda, kichkina-kichkina yangiliklarga, kashfiyotlarga ega bo'ladi-da. O'sha jarayon ketgan sari, o'sha tarix g'ildiriga aylangan sari bular sivilizatsiyaga qarab ketadi. Endi bular hammasi o'tiroq dehqonchilikka asoslangan sivilizatsiyalar haqidagi fikrlar.
Türkiye halklar hakkında yapırganımızda birinci mesele kadimgi davrlarda Türkiye halklar qayerda yaşagan. Yazma manbalar haber berişçe kadimgi Xitoy, kadimgi Yevropa, kadimgi Vizantiya yazma manbaları hammasi Türkiye halklarda İçki Asya'da, Orta Asya'nın içki kısmında joylashgan, şu yurdan kelip çıkadı bunlar. Asosiy joyi mana şu bugün kundagi Mo'g'uliston, Altay tog'lari, bizni mana O'zbekistonga bir tomoni tutashgan Tian Shan, Tangiritog' tog'larining yetaklari kiradi. Qadimgi turkiy xalqlarining ota vataniga. Mana shu hududdan kelib chiqqan deyiladi. Bu hududda arxeologik jihatdan tadqiqot qilinganda nimaga ega bo'lyapmiz? Qanday ma'lumot qo'lga kiritayapmiz? Bu yerda yashagan qadimgi davrlarda, qadimgi Mesopotamiya, Misr, Hindiston, Xitoy sivilizatsiyalari gurkirab yashnashni boshlaganda bu yerda umuman boshqacha tur sivilizatsiya shakllangan ekan. U qanaqa sivilizatsiya? U o'tiroq dehqonchilikka asoslangan emas, ko'chmanchi chorvadorlikka asoslangan sivilizatsiya ekan. Ko'chmanchi chorvadorlik bu iqtisodiy tur. Ya'ni kundalik hayotida yeguligini dehqonchilikdan ko'ra mol-hol boqish bilan qornini to'ydiradigan ko'proq shunga asoslangan xo'jaligi iqtisodiyoti poda boqish. Suruvlar dedi, suruvlar bilan kun kechirish. Ga asoslangan sivilizatsiya qurilgan. Bu hududda. Bu sivilizatsiyalar narigi biz klassik mumtoz tushunchamizdagi qadimgi Hindiston, qadimgi Mesopotamiya, Misr piramidalar, o'sha ihromlar sivilizatsiyasidan tubdan farq qiladi. Chunki bular xo'jaligi, iqtisodiyoti umuman boshqa. İnsanlık iqtisodiy tarixini olib qarasangiz, bular umuman boshqa tomonda. O'sha demak, o'sha odamlar ovchilik va termachilikdan o'tiroq hayotga o'tayotgan paytda ikki yo'nalishda rivojlanishni boshlagan ekan. Ovchilik, termachilik o'zi ham ikki yo'nalish. Bittasi ovchilik, bittasi termachilik. Termachilik dehqonchilikning kelib chiqishiga yo'l ochgan. Ovchilik chorvachilikning kelib chiqishiga yo'l ochgan. Bizi Orta Asya hudutları uşa paytta ilk dehqonlar uchun qulay emas edi, ko'proq chorvadorlar uchun qulay edi. Yaylovlar sabab? Yaylovlar sabab. Bizi hududimiz 90% dasht cho'l tog'.
var birbirinden farklı. Yani Türkiye'lerde hem şuna kadar bir belgesi var mı? 5-6 da misal keltirse buladı mı diyen de elbette keltirdi diyen de göz aldığımızda keledi diyen birinci oranda bunlar da mı? Otav uzlarının. Otav mesela dünyanın köpçülük halkı da yok. Adi çadır çaylaklı koyuşadı. O yağdan bu yağdan kodunu birbirine birleştirip üstüde mata taşlayıp mesela Afrika'da, Araplarda görmemiz, Afganlarda görmemiz. Lekin Türkiye'lerdeki şu derecede bir kulay, bitti tüyüge yüklese buladı diyen otav bugün. Kiragelerden tashkil topgan tollardan, chubuqlardan qilingan, yig'ishtirilish oson, kigizlar bilan yopiladi, tayyor uy bo'ladi. U qishda ham juda qattiq 40 gradus sovuqlikni saqlaydi, issiqdan ham saqlaydigan nimasi. Endi hamma sivilizatsiyaning kelib chiqishi o'ziga xos tomoni uning muhiti bilan, geografik iqlimi bilan bog'liq. Bu turkiylar yashaydigan hududda ko'proq o'sha shamollar, bo'ronlar, keyin o'sha sovuq bo'lishi, yog'ingarchilik ko'p bo'lishi yoki juda ham quruq kelishi bular hammasiga moslashgan, keyin ko'chib yaylov ko'chib yurgandan keyin albatta uyini o'zi bilan tashib biror joyga olib borish oson bo'lishi kerak. Shunda ayollar ayniqsa bu o'tovni tikish bilan, o'tovni qurish bilan shug'ullanishgan va bu boshqa xalqlarda uchramaydigan nima o'tov. Keyin qimiz, ot sutidan qimiz tayyorlab o'sha ham sog'liqqa foyda ham o'sha xursandchilik, shodixurramlikda ishlatiladigan bir o'zlarining xos ichimlik. Keyin yana boshqa nimasi ot keladi. Turkiy sivilizatsiya. Masalan, Xitoy deganda hech qachon ko'z oldimizga otlar kelmaydi-da. Yo Hindiston deganda ham. Misr deganda ham piramidalar ko'z oldimizga kelishi mumkin. Lekin Turkiy sivilizatsiya deganda umuman Markaziy Osiyo. Ko'proq o'sha ot bilan, yilqichilik bilan bog'liq urf-odatlar keladi. Mana shunaqa 5-6 ta o'zining jihatlari bor. Endi bazı olimlar endi shubha etgacha ko'p aytmagan o'sha turkiy xalqlar sivilizatsiyasi haqida ko'proq endi juda qadimiy sivilizatsiyalarni aytishgan, hatto butun dunyo ular haqida yaxshigina biladi, bizni turkiy sivilizatsiya haqida yaqin yillarda ko'proq ayta boshlashdi. Kam o'rganilgan juda. Sabab endi sivilizatsiya bo'lgandan keyin o'sha sivilizatsiyada kashf qilingan narsa boshqa xalqlarga ham tarqalishi kerak. Masalan, xitoyliklarning chinnisi butun bizdan bizgacha yetib keldi. Hozir ham o'shalarga xos piyola kosalarni ishlatamiz. Yevropagacha o'tib ketdi. Yoki yevropaliklarning mana stol kursida o'tirish Rimga xos nima? Gretsiyaga xos urf-odatlar bizgacha yetib keldi. Ya'ni yangiliklarni yubora oldi o'zidan nima qildi? Qabul qildik biz ularni. Xuddi shunday bizdan qabul qilingan narsalar ham bormi? Buni yaxshilabgina o'zlashtirib qarab chiqqanda, masalan, slavyanlarga yuzlab turkiy so'zlarning o'tganligi madaniyat bilan bog'liq, kiyim-kechaklar bilan bog'liq ko'plab an'analarni boshqa xalqlarga o'tganligiga qarab turkiy sivilizatsiya deb. Yana boshqa bir tomoni, turkiy sivilizatsiya juda uzoq, bir-biridan uzoq, 10 ming chaqirim uzoqlikda. Masalan, Polsha, Vengriya Xitoydan bir 10 ming chaqirim, 10 ming kilometr uzoqlikda joylashgan. Xitoylik bilan bir fransuz yoki bir ingliz yoki nemis muloqot qila olmagan. Masofa juda ham katta, uzoq, bir-birini hatto bilishmagan borligi haqida uzoq yillar davomida. Turkiylar ham xitoyliklar bilan muloqot qilib, qo'shni bo'lib, keyin uzoq yo'llarni bosib o'tib, ham o'sha nemis qabilalari bilan qo'shni yoki slavyanlar bilan qo'shni bo'lib, ular orasidagi chiqqan yangiliklarni bir-biriga eltib tashib turgan. Birovlarning yangiliklarini, ya'ni muloqotni paydo qiluvchi sivilizatsiya deydi buni. Yoki mana Ural bo'yidagi Janubiy Sibirdagi xalqlardan olingan muinalarni Hindistonga olib borib sotishgan. Hindistondan dorivor yoki giyohlarni olib u yoqqa sotishib, Hind bilan Sibir xalqlari orasidagi sivilizatsiyani, ya'ni muloqotni ham bular o'rnatib turganda, shuning uchun turkiy sivilizatsiya deganda ko'proq boyagi vositachi rolni o'ynagan ham deyishadi. Endi nima turkiy sivilizatsiyaning o'ziga xosligi, boya Farhodbek aytganda, bu taomlarda, kiyinishda, musiqada, uy qurishda, me'morchilikda deyiladi-yu ko'proq, lekin asosiysi davlatlar qurish. Siyosiy uyushmalar qurib, davlatni boshqarib, begona umuman boshqa hududlardagi xalqlarni ham borib egallab, ularni boshqarib turish, bu fenomen deb aytiladi. Bu o'sha turkiy xalqlarining sivilizatsiyasining bir qismi. Mana shu juda ham yorqin ko'zga ko'rinadigan sivilizatsiya. Farhod aka, yana qadimgi turkiy sivilizatsiyaning o'ziga xosliklarini aytib o'tishingizni istar edim. Qaysilarini yana ta'kidlash mumkin alohida? Endi ha, G'aybullabek aytib o'tdi, shu umuman madaniyat deganimizda madaniyatni unsurlari bor. Shu unsurlarini hisoblab chiqsak, sanab o'tsak, hammasida farqlari bor. Birinchi o'rinda tili turkiy. Yozuvi,
yazuvi o'ziga xos yazuv o'ylab chiqarilgan. Buni o'sha Orxun Yenisey yazuvi deyiladi yoki Turk runik yazuvi ham deyiladi. O'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Boshqa yazuvlarga o'xshamaydi. Ayniqsa uzoq qadimgi sharq yazuvlarida o'xshamaydi. O'xshamaydigan tomoni bor. Lekin dashtda kashf qilingan yozuvlardan bittasi. Kiyim-kechagida farq bor. Farq nimadan iborat? Farq shundan iboratki, bularni madaniyatida, kundalik turmush tarzida ot, yilqichilik yuqori o'rin egallaganligi uchun, bular transport vositasi sifatida foydalangani uchun otdan shalvar o'ylab chiqarilgan. Shu shim ishton bor. Shu qadimgi dashtni kashfiyoti deyilyapti hozir. Dashtda o'ylab chiqarilib, dashtda birinchilari tikilib, eng qadimgilari ham hozir dashtda topilyapti. Sharqiy Turkiston mana hududida topilgan. Sibirdagi ham masalan, Sibirda ham topilgan ishton. Keyin mana bu otni qo'lga o'rgatish markazi O'rta Osiyo. Butun dunyo bo'yicha otdan transport vositasi ulov sifatida foydalanishni boshlagan. U juda ko'p katta turtki bergan iqtisodiyot rivojlanishiga. Ham yuk tashiy oladi, ham o'zi uzoq masofalarga yurib bora oladi bir kunda. Bir kunda 50-60 km hech narsa bo'lmay qoladi. Otda borish uchun yayov borsa 20-30 km boradi. Bundan 2-3 barobar uzoqroq masofaga borib, nafaqat bitta o'zi, ikkita o'zi qo'shin sifatida borib, katta strategik ishlar hal qilib keladi. Yana bitta o'ziga xosliklardan biri shu ot bilan bog'liq umuman ot jihozlari. Bular ichida birinchi o'rinda uzangi. O'sha temirdan yasalgan uzangi qadimgi turklar tomonidan dashtda o'ylab chiqarilib, butun dunyoga yoyilgan. Undan oldin otni minish, otdan ulov sifatida foydalanish tarqalib ketgan edi. U Misrlargacha, Xitoylargacha borgandi, lekin uzangisiz minilar ekan. Uzangisiz minganingizda faqat arqon qilib qo'yadi bir tomoniga, faqat sakrab o'tirish uchun ot ustiga. Lekin ot ustida bo'lganingizdan keyin uzangi orqali siz o'zingizga dastak berib, o'zingizni qo'llab, birinchi o'rinda balansni yaxshi ushlar ekansiz, ikkinchi o'rinda qo'lsiz shu nimalarni, jugonlarni ushlamasdan boshqarishingiz mumkin ekan otni. Qo'lingiz endi boshqa narsa uchun ishlatilishi mumkin. Yo'q, qurol olib turib, qilich olib turib, xanjar olib turib urush uchun, yo'q nayza bilan, yo'q o'q yoyini otish uchun. Yoki og'ir yukni ushlab olib ketish uchun uzangi bo'lsa, uzangi bo'lmasa uni qila olmaysiz. Uzangini tarqatgan turkiy xalqlar hisoblanadi, dasht xalqlari hisoblanadi. Va bu tan olingan, isbotlangan. Ha, isbotlangan. Arxeologik jihatdan isbotlangan. U uzangi paydo bo'lgandan keyin yirik Yevrosiyo imperiyalari paydo bo'lgan. Undan oldin unchalik yirik bo'lmagan. Birinchi eng yirik Yevrosiyo imperiyasi Turk xoqonligi bo'ladi. Turk xoqonligining yutuqlari uzangiga bog'liq. Uzangi negizida bo'lgan. Ne bu? Mana endi Haybullabek aytgan o'tov. O'ziga xos me'morchilik. Eng asosiy xususiyati shundan iboratki, yig'ishtiriladigan, mobil. Istagan paytda yig'ishtirasiz, yengil. Uni ichida loy, g'ish yo'q. Faqat yog'och va kigiz. Lekin o'ta mustahkam, qattiq shamollarga, issiq, yomg'ir, dala nimalarda, dala sharoitlaridagi juda do'llarga ham chidaydigan nimasi bor, xususiyati bor. O'ziga juda yaxshi komfort qilib oladi, xohlagan joyga borganda. Undan keyin bularni o'ziga xos oziq-ovqati, yeguliklari. Yeguliklari ko'proq arxeologik jihatdan qarasak, dashtda qo'lga kiritilayotgan idish qoldiqlari bor, sopol siniqlar. Ko'proq chuqur idishlar ekan. Uzunchoq chuqur idishlar. Ko'zaga o'xshagan, chapiyalarga o'xshagan.
o'troq madaniyatni arxeologiyasida qo'lga kiritiladigan idishlar, kundalik inson foydalan. Bular ochiq yoyiq idishlar. Sayozroq. Sayoz, ha. Tovoqqa o'xshaydi. Nima bilan bog'liq bu? Bu ovqat turiga bog'liq. Bular ko'proq sho'rva o'xshaydi, sho'rvaga o'xshagan suyuq taomlar. Ko'p ovqat turlari yo'q dashtda. Suvni qo'yadi, hayvonni kesadi, go'shtlarni qirqib-qirqib tashlaydi ichiga. Olovda, olovga qo'yadi, qaynatadi, bo'ldi, ovqat tayyor. Unga ochiq idish kerak emas, yopiq idish kerak. Uzunchoq idish kerak. O'ziga xosligi bu. Arxeologik jihatdan isbotlangan narsa, o'ziga xosligi. Keyin bularda o'ziga xos kiyim kechagini aytdik, oziq-ovqatni aytdik, mana keyin tushunchalar, mana dostonchilik. Dostonchilik. Ha. Farqat aka, keling shu haqida g'aybullarga batafsilroq gapiraversinlar dostonchilik haqida. Aslida men Farhodga ozgina qo'shimcha qilib ketadigan bo'lsam, o'sha oziq-ovqatlari ham cheklangan va cheklanmagan dedingiz. Oziq-ovqatning qanchalar turi ko'p bo'lsa, yeguliklarning u sivilizatsiyadan darak beradi. Mana Hind sivilizatsiyasi o'ziga xos, Xitoyniki dunyoda juda mashhur. Hozirgi kunda turkiy xalqlarniki endi juda mashhurlashyapti. Mana o'zbek taomlari, mana oshi, nima sho'rvasi butun Rossiya yo butun qo'shni nimalarga yoyilgan. Yevropadan to nimagacha. Yoki Turkiya turklarning oshxonasini bilasiz. Yemaklari, taomlari butun Yevropani hozir Amerikagacha egallaganda ikkita xalq, qardosh xalqli ovqatlar butun dunyo bo'ylab tarqalyapti. O'zbek va turk nimalari. Endi bu nega ba'zi xalq turklarning ba'zi urug'lari yoki ba'zi elatlarida nisbatan sodda bo'lgan yashash sharoitidan kelib chiqib, ba'zilarda juda ham kuchayib ketgan. Mana o'zbeklar misolida ko'ramiz. To'g'ri, boshqa qo'shni xalqlarda boshqa mana Ironiy xalqlar bilan juda qadimdan qo'shnimiz, ulardan yoki Hindlardan olganmiz ko'p narsalar, o'zlashtirganimiz ham bor, lekin bizni o'zimiz o'ylab topgan nimalar ham anchagina bu boyagi chuchvara deydi, mana hozir bilamiz, bo'rak degan so'z ko'p tarqalgan. Mana Xorazmda bo'rak deb yoki barak deb ishlatiladi, Qashqadaryoda ham baraklar, mana kadi barak yoki tuxum barak deganda, aslida bo'rak degan so'z, ya'ni burib xamirda burib qilinadigan ovqat. Turkiyada uning yuzlab turi bor bo'raklarni. Yoki Ozarbayjonda ham chuchvara deydi, chuchvara deymiz biz, yoki suv buragi deydi. Chiburek degan so'z ham mana yoki ruslarga rus tiliga kirgan pirog degan so'z ham aslida burak degan so'z bilan bog'liq. Demak, biz buni boshqa xalqlarga nima qilganmiz, tarqatganmiz. Turkiy xalqlarining eng yorqin bir o'rnaklaridan bittasi dostonchilikda ko'zga tashlanadi. Dostonchilik nima? Bu o'sha musiqa jo'rligida do'mbira bilan tarixiy voqealarni bir chiroyli she'r tizimida aytib berish. Yodlab avloddan avlodga o'tib yuradi. Bu Qirg'izlarda masalan juda ham rivojlanib ketgan. Manas dostonini minglab satrlardan iborat bir kunda to'xtamasdan aytiladigan turlari bor-da Manas dostoni yoki bizdagi Alpomishni. Bu qozoqlardagi Alpomis yoki Qoraqalpoqlar Alpomis. Bu ham nima deydi? O'sha dunyoga bizni tanitgan bir doston turimiz. Hammasida o'sha qahramonlik, yigitlarning, yoshlarning o'sha janglarda, urushlarda ko'rsatgan yoki xalqiga qilgan, eliga qilgan xizmati yoki o'sha yerda qizlarning o'sha ot choptirib olishi, kurashlarda tush. Hammasi bir chiroyli badiiy usul bilan aytilganda, bu masalan mana Ergash Jumanbulbul o'g'lidan yoki Bulkar shoirlardan o'sha 1930-yillarda qanchalab dostonlar yozib olganda 400 ta dostonni yoddan bilgan shoirlarimiz, baxshilarimizda 400 ta doston degan har biri alohida asar, o'shani yoddan bilib butun voqea mayda-chuyda ikir-chikirlari bilan aytib berish u juda ham insonni hayron lol qoldiradigan narsa, hammani qo'ldan kelavermaydi. Masalan, Afrikada yoki mana Indoneziyada yoki Yevropada mana shunaqa uzundan uzoq dostonlar borligini juda kamdan-kam bilamiz. Mana greklarnikini bilamiz, ular yozma nimaga ko'chirilgani uchun ko'pchilik biladi, lekin avloddan avlodga og'zaki o'tib kelish, saqlab kelish yoki bir qarashda voqealarni, tabiatni insonga qarab doston to'qib tashlash, she'r to'qib tashlash bu improvizatsiya deydi o'sha turkiy xalqlarning baxshilari ijodkorligidan dalolat beradi. Ijodkorligidan dalolat. Aybul aka, faqat turkiy xalqlarda uchraydimi epos? Demak, greklarda va turkiy xalqlarda uchraydi. Yo'q, o'zi hamma xalqlarda ham, mana forsiy xalqlarda ham, hindlarda ham hammasida uchraydi-yu, ko'pchiligi yozma nimaga o'tkazilgan, yozib olinganligi uchun keyinchalik unutilgan. Ha, yo'q bo'lib ketgan. Yo'q, bugungi kungacha yetib kelgan sabablar bilan, lekin turkiy xalqlarda dashtlarda ayniqsa ko'p yozma madaniyat kuchli tarqalmaganligi uchun ularda yaxshi saqlangan. Mana qozoqlarda, Oltoy xalqlarida,
Noğaylarda, ya Qoraqalpoqlarda juda ham yaxshi saqlangan, Turkmanlarda. O'zbeklarda ham nisbatan Uyg'urlarga nisbatan o'zbeklarda doston yaxshi saqlangan, sababi o'zbeklar bir nechta turkiy komponentni borda buni ichida. Qarluq deymiz qadimgi davri, Turqoqxonligidan beri keladi. O'g'uz deymiz, o'sha o'g'uzlarga xos Saljuqiylar davrining dostonchiligi, Qipchoq dostonchiligi deymiz, Dasht Qipchoqniki hozirgi kungacha jonli hech unutilmasdan janubiy viloyatlarimizda aytilib kelyapti. Bu o'sha shu tomondan o'zbeklar anchagina boshqa turkiy xalqlardan farqlanib turadi. Ba'zilarga shu tomondan yaqinlashadi, ba'zilaridan uzoqlashadi. Turkiyada dostonchilik deyarli unutilib ketgan. Chunki ular o'sha o'tiroqlashib, shaharlashib, ko'proq yozma nimaga o'tib ketgan. O'zbeklarda ham shunaqa holat bor. To'g'ri, o'sha qancha-qancha shoirlar, yozuvchilar yetishib chiqib, qog'ozga yoz nimaga tushirgan, kitobxonaga keltirgan. Lekin bizda yaylovlarning borligi, o'sha turli komponentlarimizning borligining evaziga dostonchilik 20-chi asrgacha, mana 21-chi asrda ham davom etib kelyapti. Shu jihatdan ko'pchilikni hayron qoldiradi. O'zbeklarda ham doston bormi deb qozoqlar ba'zan so'rab qoladi-da, qozoq nima qildi? Ya, Alpomishni guruhlanib, ha-ha dedim, to'g'ri sizlarda ham bor deb keyin nima qiladi? Chunki ular uchun biz o'tiroq, shaharlik, ekin-tikin bilan shug'ullanadigan aholi unutish kerak edi aslida-da, tabiiy sharoit. Yo'q, bizda unaqa, teskarisi bizda qaytdim ularniki bilan bo'ylasha oladigan, tenglasha oladigan darajada dostonchiligimiz bor. Kiyinish borasida ham turkiy xalqlar sivilizatsiyasidagi o'ziga xosliklarini aytib o'tmoqchi edingiz. Endi kiyinish boya aytib o'tgandek hamma narsa iqlimdan, geografik muhitdan kelib shakllanadi. O'sha ehtiyoj bo'lgandan keyin o'sha kiyim, masalan, ton, paxtalik ton. Ko'p xalqlarda dunyoda 5000 ta xalq bo'lsa, shuni hammasi ham yo'q buni. Ayrim barmoq bilan sanalsa bo'ladigan xalqlardagina o'sha o'ziga xos iqlimga moslashgan mana yengil kiyimlar, mana o'zbeklarning toni, paxtalik toni. O'zbeklarni o'sha qadriyati, umumiy milliy nimasiga aylangan, qozoqlarni ham o'ziga xos nimalar bor. Bu bilan bog'liq hatto shu darajadagi boshqa xalqlarda kuzatmaysiz, masalan, elchilar borsa yoki har qanday yig'ilishlarga, konferensiyalarga borganda hurmatli mehmonlarni yelkasiga ton kiydirishlar bor, ana egniga. Qozog'istonda men o'sha loyihalarda qatnashib ishlagan paytda ko'rganman, ular bir hurmatli mehmon kelsa, albatta siylab uni ustiga ton yopishadi. Xuddi shu o'zbeklarda ham bor. Ozarbayjonlarda yoki turklarda unutilgan bu. Chunki ular yanada turkiy nimadan anchagina uzoqlashib, boshqa nimalarni qabul, lekin mana qirg'izlarda hammamizda eng o'zimizni ko'rsatgan hurmatimizni ko'rsatmoqchi bo'lsak, albatta kiyim kiydiramiz. Boshqa xalqlarda buni masalan indoneziyaliklarda yoki afrikaliklarda borligini men masalan duch kelmaganman. Qancha nimani o'qib ko'rdim. Demak, bu ham o'sha qadimgi o'sha sivilizatsiyamizning bir davomiy nimasi, ananasi. Farhod aka, turk qadimgi sivilizatsiyasining yana qaysi o'ziga xos jihatlarini ta'kidlab o'tmoqchisiz? Eng muhimlaridan biri ijtimoiy hayotda bu ayollarga, xotin-qizlarga bo'lgan munosabat jamiyatda. Qadimgi dasht sivilizatsiyasida, u sivilizatsiyasining ijtimoiy munosabatlarida qadimgi sharqdan, o'tiroq sivilizatsiyalardan tubdan farq qiladi. Ayol kishining o'rni patriarxal bo'lishiga qaramay, patriarxal bo'larda ham ota urug'idan hisoblanadi hamma narsa. Ota urug'i muhimroq hisoblanadi ona urug'idan ko'ra qadimgi dashtda, lekin ayollarning o'rni yuqori. Ayollarning o'rni yuqori nimada ko'rinadi? Nima uchun ayollarning o'rni yuqori? Yozma manbalari analiz qilinsa o'rtaga chiqadi bu narsa. Shunday talqin qilish mumkin. Bular katta qismi mol holini suruvlarini orqasidan yaylov yurib, qishlovda qishlab, yozda yaylovga, yaylovchilikka chiqib yurgan paytlarida oila a'zosining, jamiyat a'zosining bir guruh insonlar har bir a'zosining o'ziga yarasha o'ta muhim vazifasi bor. O'sha vazifa hammaga teng bo'lingan. Ayol kishining tadqiqotlar shuni ko'rsatadi. Ayol kishining ijtimoiy mavqei qachon tushib ketadi? Qachon jamiyatga faqat o'zini tug'ruq funksiyasini bajaradigan holda boshqa iqtisodiy xo'jalikka hissasi oz eganda ahamiyati tushib ketadi ayol kishining. Iqtisodiy jihatdan hayotga ko'p hissa qo'shsa ahamiyati yuqori turadi.
o'troq jamiyatlarning ayrimlarida bilamiz, qadimgi Misrda ham, qadimgi Hindistonda ham, hattoki qadimgi Gretsiya, Yunonistonda ham ayol kishi kundalik iqtisodiy hayotda borgan sari roli ozayib borgan uchun mavqeyi tushib borgan. Faqat uyda o'tiradigan bo'lib qolgan, bolaga boqadigan bo'lib qolgan, faqat tug'ruq bilan shug'ullanadigan bo'lib qolgan. Uy ichi xo'jaligi bilan shug'ullanadigan bo'lib qolgandan keyin davlat ishiga, siyosatga, yirik jamoaviy ishlarga, hasharlarga aralashmaydigan bo'lib qolgandan keyin ahamiyat tushib ketgan. Dashtda vaziyat umuman boshqacha. Dashtda ayol kishi bo'lmasa, o'sha siz yaylovga ketgan paytda o'tuvda ayol kishi bo'lmasa hayvon sog'olmaysiz. Sog'ilgan sutdan mahsulot tayyorlay olmaysiz. Mahsulot tayyorlay olmaysiz. Mahsulot o'sha qurut bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi? Sut, qimiz, sariyoq, qaymoq degan narsalar tayyorlay olmaysiz. O'choq. Ha, o'choq. O'choq boshi. O'choq boshi. Ayol kelmasdi bo'lgan. U bir tomoni, faqat o'tuvni ichi emas. Tasavvur qiling, 2000 ta qo'yingiz bor, er xotin kichkinagina oila boqyapti. U yerda ayol kishi ham chiqib bor, bir joylariga bu tomonga ketib qolganlarni haydab olib kelish kerak. Ot bilan shug'ullanishni bilish kerak, otni minishni bilish kerak. Bitta erkak kishi eplay olmaydi. Suruv bir tomonga ketib qolsa, bu tomondagisini to'plab kelish kerak. Ayol kishi baribir iloji yo'q, katta iqtisodiyotga aralashadi. Katta iqtisodiyotga aralashgandan keyin jamiyatda o'sha kichkinagina oilaning ichida mavqei ortadi. Bu umumiy holda dash jamiyatiga tegishli narsa, xususiyat. Bu haqda Gerodot hatto yozadi. Xo'sh, Gerodot bilas qadimgi yunonlar, ellinlar va varvarlar deb ikkiga bo'ladi butun xalqlarni. Varvarlarning ichida eng ularga ashaddiy dushman bo'lgan, har doim ular bilan olishib kelgan, ular o'zini har doim solishtirgan shimoldagi varvarlar skiflar. Skiflar bilamiz, Qora dengiz bo'yidagi dashtlardan boshlab O'rta Osiyo dashtlarigacha bo'lgan katta keng hududda yashagan qadimgi ko'chmanchi chorvadorlik bilan shug'ullanuvchi xalqlar. Massaget, Isidon, Saka deydi, boshqa deydi, ular juda ko'p urug'lari bor. Qabilalari bor. Skiflar. Gerodot yozadi, ularda ayolning o'rni, mavqei yuqori, o'zini ayolidan, o'zini jamiyatidagi ayolidan ko'ra yuqoriligini ko'rsatyapti. Ularda 7 yoshdan 70 yoshgacha bola ham, erkak ham, ayol ham bir xil ot minadi, bir xil jangda urushadi deydi. U juda katta narsa. Chunki o'troq sivilizatsiyalarda askarlar shunchalik darajada mehnat taqsimoti aniq tiniq qilib belgilanganki, armiya bor, disiplin, doimiy professional armiya bor. U armiyaga faqat yosh yigitlar olinadi. Hech kim qo'shilmaydi boshqa. Ayollar haqida umuman gap bo'lishi mumkin emas. Lekin dashtda hamma jangchi. Kichkina bola ham jangchi, ayollar ham jangchi, erkaklar ham jangchi, chollar ham, kampirlar ham jangchi. Hamma jangchi. Unaqa disiplina shaklida armiya yo'q. Kerakmi shartda hammasi otga minib ketaveradi. Shu jihatlarini aytib o'tadi Gerodot. Mana shu bizni o'zimizni dostonchiligimizda ham, o'zimizni tariximizda ham, O'rta Osiyo tarixida ham ayol kishi jamiyatni boshqarganligi, qirol darajasiga ko'tarilganligi, askar bo'lganligi o'sha Tumaristan boshlab ham rivoyat shaklida ham haqiqiy yozma manbalarda o'tgan tarixiy shaxslar shaklida saqlanib qolgan bizda. Ya'ni islom dini kirib kelishiga qaramay ayol kishining o'rni yuqori. Islom dinida farqli tushuniladi bu narsa, lekin dasht madaniyati bunga ozgina teskariligi bor. Dasht madaniyatida ayolga nisbatan tushuncha farqliroq. Shunga bir qo'shimchada mana terminlar, atamalar bor. Hozir masalan ayollarni hurmat ma'nosida xonim deb murojaat qilish bor turkiy xalqlarda. Aslida qanday bu so'zni
Negizida nima yotadi? Xon degani eng hurmatli o'z davrida imperator degan so'zga to'g'ri keladigan Xoqon xon degan so'zlar bo'lgan. Turkiy xalqlarga xos atama unvon. O'shanga yana qo'shimcha qo'shilib ayollarga murojaat yasalgan. Qarang. Xonim, ya'ni bu ba'zi taxminlar bor, o'sha turk qadimgi Oltoy turkiy tillarga xos bir ayollarga tegishlilikni bildiradigan qo'shimcha bo'lgan bu xonim degani, u bu degan gaplarni aytishadi, lekin borligi shu xonimning juda ham bir nimada, hozirgacha faol qo'llanib ketilyapti. 2000 yildan beri deyarli. Yoki begim. Turkiy xalqlarda eng asilzoda, umumat hurmatli kishilar, boy kishilar, o'qimishli kishilar bek, boshqaruvchi toifa bek deb atalgan. Unga ham im qo'shimchasini qo'shib begim deyapti, qay? Yoki beka. Mana hattoki Hindiston, Pokistonlarda ham falonchi begum deydi, bu Boburiylardan qolgan turkiylardan bu ularga borgan urfodan. Begim degan so'zning borligini o'z boshqa xalqlarda bunaqa darajada ayollarga unvonga xusus qo'shib yasash, murojaat qilish deyarli uchramaydi-da. Shu jihatdan bu turkiy xalqlarning bir sivilizatsiyasining bir ko'rsatkichi ayollarga bo'lgan ayollarning o'rnini ko'rsatadigan mana ko'pgina boshqa xalqlarning tarixini o'rganamiz, o'zimiz tariximizga murojaat qilamiz-da, o'sha yozma manbalarga qarab chiqsak, arablar kelsa ham yozadi. Yoki boyagi Farhod bek aytgandek, Gerodot yozgandek, arablar ham turkiylarda ayollarning o'rni juda yuqoriligini, unaqa ajratilib, ularga kamsitilib qarash odati yo'qligini yozadi-da. Keyin masalan Bitiktoshlar, Orxun Enasoy Bitiktoshlarida juda ko'p yodgorliklar ayollarga bag'ishlab o'rnatilgan. Yoki o'sha Kultegin, Bilge Xoqon Bitiktoshlarida o'sha 8-asr boshlari onam degan onasi Elbilge xotin Qutdud bilan men er yigit bo'lib yoki inim Kultegin er yigit bo'lib yetishdi dedi. U yerda otasini ham tilga olyapti, lekin onasiga alohida urg'u berish. Masalan, Somiy xalqlar adabiyotida unaqa narsa yo'q, onani joy ulug'lab ko'rsatgan bir nimalarga duch kelmaymiz-da. Jangni tasvirlayapti, odamlarga tushuntirib berib ketyapti-da, o'sha yerda izoh berib o'tadi. Onamning baxtiga shunday bo'lib yetishdi, qarang. Yoki singlim falon edi, shuni turmushga uzatdi degan gap o'sha Bitiktoshda bor. Bu degani o'sha ayollarning o'rnini aynan o'zi nafaqat boshqa xalqlar buni guvohi bo'lishgan, o'zlari ham bilgan. Mana shunday nima qilgan. Mana turkiy xalqlarning juda qadimdan qo'shnisi bo'lib kelgan Xitoy. Xitoy juda haqiqatdan shaharlari bor, hamma komfort narsalar o'sha 3000 yildan beri erishgan xalq. Lekin ularda ham ayollar saroy bilan cheklanib yoki kam juda jamiyatda o'rni tushib ketgan holatlar juda ko'p kuzatiladi. Lekin turkiylarda har doim, hattoki bular e'tiqod o'zgarsa ham o'sha ayollarga munosabat juda ham o'zgarib ketmagan, tubdan o'zgarmagan. Masalan, Qora Xitoylar davlatini o'sha turk mo'g'ul tungus majur davlati deyiladi. 11 asrda davlat katta imperiya Qora Xitoylarda 7 ta imperator o'tgan bo'lsa, 4 tasi ayol. 3 tasi erkak, qarang. Buni bir fenomen deb yoki mo'g'ullar ham masalan turkiy sivilizatsiyaning bir qismi, bir bo'lagi, ularda ham hamma o'sha Xoqon xonlarining oldida albatta ayollari bor, boshqaradi ham. Yotki mana musulmonchilikni qabul qilganda Misrni boshqargan, 500 yillar boshqargan Misr mamluklari davlati bor. O'zimizdan ketgan o'sha turkiy jangchilar, ular hattoki boshqa xalqlardan qiz olib qiz berish anchagina taqiqlab qo'yilgan, chunki jangovarligi, tartib o'sha intizomliligi buzilmasin deb. O'sha yerda hokimiyat hammasi bir 100 minglab askar, hammasi jangchi, yoshligidan tarbiyalanib jangchi qilib Misrga olib borilib, ularning ichidan ham turkiy ayollar chiqib davlatni boshqargan. Masalan, Shajarat Dur yoki Robiya begim degan nimalar. Xuddi shuni holat mana Hindistonda ham el tutmish nimani qizi, o'sha Chingiz mo'g'ullarni ham qaytargan hattoki Roziya Sulton begim. Hindlar ham hayron bo'lib qolgan. Bu o'sha kinolarigacha kirgan, o'sha o'zim turk qizi bo'lsam-da, men shu Hindiston farzandiman deb ana qiladi. Uning jasorati o'sha aql bilan davlatni boshqarishi. Bu nima bilan bog'liq? Bu o'sha turkiy xalqlarning sivilizatsiyasida ayollarning faol ishtiroki bilan bog'liqda. Shuni qo'shimcha qilib yana bir narsani eslatib o'tmoqchi edim. G'aybulla bek to'g'ri gapirdi. Bizda to'g'ridan to'g'ri dalil bor. Turkiy xalqlarda ayol kishining mavqei yuqori bo'lganligini. Bizni numizmatik tariximizda, O'rta Osiyo numizmatik tarixida tangashmaslikda turk xoqonligi davridan boshlab, aynan Toshkent voqasida erkak va ayol, xon, xoqon va uning xotini, xotin juft portretli tangalar chiqarilgan. Juft portretli. Aynan bizning hududda
Yabğu kent ve Hatun kent deb ham xonga alohida shahar, ham uning xotiniga alohida shahar qurilgan. Shahar nomi Hatun kent. Shahar nomi mana shu Toshkentda, mana shu yerda. U nima haqida gapiradi? Shu ayolning mavqei haqida gapiradi. G'aybullabek bu bilan shug'ullangan, yaxshiroq yaxshiroq ma'lumotga ega gapirib berish mumkin shu juft portretli tangalar haqida. Endi bu birinchi Toshkentda zarb qilinadi, 6-chi asrning oxiri, 8-chi asrgacha va keyinroq Samarqandda, keyinroq Buxoroda, O'tirorda yoki mana Toxoriston deb janubiy Denovda, Surxondaryo 6-ta hudud aniqlandi. O'sha Turk xoqonligi bilan bog'liq ravishda turkiy sulolalar bilan bog'liq o'sha tangada hukmdor albatta bo'ladi, yonida ayoli. Faqat nafaqat portret ikkovining bosh qismi tasvirlangan, hattoki bu ikkovi bizga taxtda o'tirgan holatdagisi ham bor. Keyin qo'lida bola tutgan holatda ayol turibdi yoki xoqonga bir narsa taqdim qilinayotgan holatda tasvirlari bordi yoki xoqon otliq uning qo'lida unga hokimiyat topshirib turgan ayol yordam berayotgan ayol xotin tasviri o'sha ayol kiyimi bilan tasvirlangan edi. Bu bir qanaqadir san'at darajasiga chiqqan. Hattoki o'sha tanganing orqa tomoniga xotin deb yozib ham qo'yibdi. Qarang, muhrlari ham bor. Muhrlarning o'sha Kofir qala deydi, Samarqanddan topildi. Samarqandga yaqinroq joydan Zarg'on kanalining bo'yidan o'sha yerda ham muhrlar bor tangadagiga o'xshash nima, xotinning tasviri va yoniga hattoki kimligini ham yozib qo'yibdi-da bu Turk xoqonining xotini, ko'ryapsizmi? Keyin bu nafaqat bu yerda mana Munira Xotamova degan bir arxeologiya markazimizda ishlaydigan xodima bor, tarix fanlari nomzodi. O'sha maxsus tadqiqotlari o'sha turkiylardagi ayollar bilan bog'liq shaharlarga bag'ishlangan maqolalar bor. U kuzatishi bo'yicha Mo'g'ulistondan, Shimoliy Xitoydan to bu O'zbekiston hududi, keyin Kavkazgacha bo'lgan nimalar kuzatganda ayollar bilan bog'liq shaharlar qurilgan ekan. Bir joyda bitta qo'rg'on quriladi, yana 1 kilometr farqi bilan yoki 2 kilometr farqi bilan ayolga bor. Xotin Baliq degan shaharlar bo'lgan. Xon Baliq bor, endi Baliq qadimgi turkchada shahar ma'nosini ham bildirgan, Xotin Baliq ham bor. Bu Toshkentga kelib, Javg'ukat, Xotinkat degan misolda o'rnagida o'zining nimasini topyapti-da. Bu demak, faqatgina bu san'atda emas, siyosatda bu shahar qurish, shaharni alohida xotinga o'ziga bir qasr qilib qurib berib, bu davlatchilik bilan bog'liq. Davlatchilik bilan bog'liq, boshqaruv bilan bog'liqda. Keyin u xitoyliklar yozadi yoki greklar ham borganda aytadi, turklarda shunaqa biz xoqonni topa olmadik, u ovga yoki jangga ketgan ekan. Hamma vazifani uni ayoli boshqarib o'tirib, bajarib o'tiribdi. Uni yordamchilari, vazirlari emas, hamma elchilarni qabul qilish, ziyofatlar tashkil qilish, sovg'a berib, masalalarni ko'rishib, jo'natib yuborish ayol boshqaryapti uni, ayol dedi. Demak, bu boya Farhodbek aytgandek, bizni sivilizatsiyaning bir nimasi. Eng ibratli holati. Shunaqa desa ham bo'ladi. Farhod aka, demak, Turkiy xalqlar sivilizatsiyasi mavzuida mana suhbatlashdik. Xulosa o'rnidagi fikrlaringizni bilmoqchiman. Xulosa o'rnida shuni aytish mumkinki, Turkiy xalqlar sivilizatsiyasining Yevrosiyo qit'asidagi tarixiy o'rni, roli haqida gapiradigan bo'lsak, judayam yuqori ahamiyatga egaligi ko'zga tashlanadi. Qaysi jihatidan? O'troq vohalar bizi O'rta Osiyo hududimizda bir-biridan uzoq joylarda joylashgan kichik-kichik vohalar aslida. O'sha qadimgi Baqtriya, So'g'd, qadimgi Xorazm, qadimgi Choch, qadimgi Farg'ona degan mana shu hududlar. Aslida keng ma'noda olib qarasangiz, Yevrosiyo xaritasida bular kichkina nuqtalar. Oralarda masofa ham uzun-uzun, katta-katta masofa. Qadimgi ko'chmanchi dasht sivilizatsiyasi bu yerga yoyilib, ekspansiya bo'lib, katta hududlarda davlat qurgandan keyin bularni birlashtirib yuborgan. O'sha o'zlari hech qachon birlasha olmagan kichkina uzuq yuluq, kichkina o'troq vohachalarni turkiy qavmlar birlashtirib yuborgan. Bu birlashtirish nimaga olib keladi? O'rta asrlardagi yoki qadimgi dunyo, qadimgi davrlardagi globalizatsiya jarayonlarining tezlashuviga olib keladi. Globalizatsiyaning juda ko'p
yaxşı tomonlari bor. Globalizatsiya degani texnologik kashfiyotlarning tez orada hamma joyda yoyilishi. Globalizatsiya degani umum mintaqaviy iqtisodiyotning ko'tarilishi. Bitta tomonni ortib ketmas, hammasi birgalikda mintaqa sifatida ko'tarilishiga olib kelgan globalizatsiya. Globalizatsiya degani turli hududlar o'rtasida aloqalarning tig'izlashuvi, qizg'in holatga kelishi, buni faqat dasht sivilizatsiyasi qila olgan O'rta Osiyoda. Dasht hammasini bosib olib, boshqargan, birlashtirgan. Agar biz tarixchi sifatida xolis ma'lumotni tarixda o'tmishda bo'lib o'tgan jarayonlarni xolis tiklamoqchi bo'lsak, ko'chmanchi sivilizatsiyasiga e'tibor berishimiz kerak. Alohida e'tibor berishimiz kerak. Biz o'zbek sifatida, chunki bizning tariximizni ajralmas qismi, katta qismi ko'chmanchilik madaniyati bilan, sivilizatsiyasi bilan bog'liq. Bu narsaga ko'p e'tibor berilmagan. Sobiq davrlarda shu narsani bugungi kunda ko'tarishimiz kerak. Kushonlardan boshlab O'zbek xonliklarigacha hammasi aksariyati ko'chmanchi sivilizatsiyasiga bog'liq sulolalar, bog'liq sivilizatsiyalar bilan boshqarildi bizning hududimiz. Shuning uchun buni ko'zimizni ochib bunga boshqacha qarashimiz kerak endi. Men tushuncham shunaqa. Aybillikka qo'shilasini fikrlarga vaqt ekan. Umumiy olganda, yalpi olganda qo'shilish mumkin, lekin mana Farhodbek aytgandek, o'sha ko'chmanchilik negizi asosiy yuqorilik qiladi albatta, lekin turkiylarni juda bundan 3000 yillar oldin ko'chmanchilik ustuvor bo'lgan bo'lsa, yillar o'tib, asrlar o'tib, o'tiroqlashuvga o'tishi bor. Turkiyalarning bugungi kunda katta qismi o'tiroq. Bugungi kunda emas, bundan 1000 yil oldin katta qismi o'tiroqlikka o'tib ketgan edi. Mana yoki o'sha ko'chmanchi madaniyatni ichida deymizmi, yonida deymizmi, Sharqiy Turkistondagi, Qoshqardagi, Yorkentdagi Turfondagi madaniyat yoki Yettisuvdagi yoki Amudaryo Sirdaryo oralig'idagi Samarqand, Buxorodagi, Choshdagi bu madaniyat ko'proq tagida o'tiroqlik bor. To'g'ri, bu yerda sulolalar, boshqaruvchilar turkiy ko'chmanchilardan o'tiroqlashib ketadi. Shuning uchun keyinchalik o'rta asrlarga kelib turkiy xalqlarning o'tiroqlarga xos sivilizatsiyasi bor, ko'chmanchilarga, ya'ni ham ikkalasining aralashmasi ham o'ziga xoslari bor. Mana dasht quchoqda ko'proq o'sha ko'chmanchilik otda yurish, o'toqlarda yurish. Janubdagisida o'sha shaharlarda o'tirish, musiqa, mahallada yashash. Mana bugungi kunda turkiy sivilizatsiya degan musiqa madaniyati yuksak saviyaga yetishgan nimalarni ko'rsak, turli shalg'o asboblardan foydalanish. Dunyoda qo'shiqchilik san'atida kimlarning o'rni bor bugungi kunda turkiy xalqlar ichida? Turkiyani bilamiz, dunyoga mashhur nimalari bor. Yoki Ozarbayjonniki. U ham ikkovi ham o'tiroq. Yoki turkiylarning ichida o'zbeklar va uyg'urlar. Mana shu 4 ta yo 5 tasida nisbatan boshqa xalqlar ham tinglab eshitadigan, sevib eshitadigan musiqa dunyoga yoyilib, hozir ham eshitilyapti, maqomlarni yaratish. Shundan kelib chiqqanimizda turkiy madaniyatga o'sha ikkita xo'jalik tarzining bir-biriga o'sha qorishgan nimasi deb ayta olamizda. Yoki taomlarni ham o'sha dasht qismida nisbatan soddaroq, mana bu o'tiroq qismida ko'proq turlari ega taom madaniyati. Bu ham sivilizatsiyaning bir turi. Demak, sivilizatsiya deganda aslida yuksak madaniyatlar deb tushunish kerak-da. Yuksak madaniyat, madaniyatning boshqacharoq bir shakli, yuksaklikka erishgan. Mana shu yuksaklikka erishgan tomonlari albatta ham ko'chmanchiligida ham o'tiroqligida ko'rinadi, bu adabiyotda ham ko'rinadi. Masalan, Mahmud Qoshqari ham o'sha Qoshqardan o'tiroq nimadan chiqqan, yoki Yusuf Polosovni tutadi u bilgan. To'g'ri, endi o'sha sharoit, muhit shuni talab qiladi. Shaharda o'tirib yoki o'tiroq nimalarda, madrasa, masjid bor joylarda yozish boshqa-yu, keng boya shamollar esib, suruvlarni o'tlatib yurgan joyda, oqinlar, baxshilar qo'shiq aytib yuradigan joyda, bir qog'ozlar juda taqchil bo'lgan joyda uni kitoblar yozish, u boshqa masala. Lekin shu ham unisini ham bunisini ham yarashata olgan turkiy xalqlar nimasi bor. Shuning uchun ham o'tiroq turkiylar ham ko'chmanchi turkiylar madaniyati yoki sivilizatsiyasi deb qarashga men ko'proq keling, aynan mana shu nuqtada bugungi suhbatimizga yakun yasasak, afsuski vaqtimiz chegaralangan. Demak, turkiy xalqlarning qadimgi sivilizatsiyasi mavjud va uning ko'plab unsurlari bugungi kunlargacha yetib kelgan. Azizlar, bu turkologlarning fikrlari edi. Kelgusi suhbatlarda ham albatta mazkur mavzuga to'xtalib o'tamiz.
salomat bo'ling. Sizlarga ham minnatdorlik bildiramiz. Rahmat.